Assalomu alaykum, aziz do'stlar, go'rya muxlislar. Mana bu Ulusvali Sho'rdepa Qariya To'qoyda qishloqda birinchi o'rilib o'tirgan bug'doy, do'stlar. Mana taza chiqqan mashinlar bor ekan, mana o'tgan yil ham qo'ydik. Go'ralarni nayla nimalar bor? Masalan, qancha yerini o'rga bir kunda qancha litr pilichi bir so'rab ko'raylik, inshaalloh. Mana qishloqda to'qoyda birlenji bishib o'tirgan bug'doy, birlenji o'rilib o'tirgan bug'doy, do'stlar. Layk bosib, share edinglar, do'stlar. Mana bu yerda bir MDV'miz o'rib yotar ekan. Harmang o, dayami. Mana, do'stlar. Harmang. Dayami, teklami, xarvami. Bular masalan bir kunda qancha yer o'rya bu? Bunda 5 kulcha china o'rdan 6, 7 kulcha o'rdan. Bir jurib yer o'ryami? Shular Qancha tiyilichi petrolmi bu? turibdi bir. Qancha litr tiyilichi Yarim bir, litr aniq bir 3 litr ichadi bir kunda. Ha, bir kunda 3 litr ha? China o'rdan. Ey maşallah. Bo'lya harman ishdan, ishingizga baraka. Mana, do'stlar, 3 litr tiyilichi ekan, 3 litr. Hali bir jurib joyini o'raydi 3 litrda bir kun.